Rossiya Federatsiyasidagi hamyurtlarimiz diqqatiga, agarda sizga registratsiya, продление трудовой договор, уведомление va shunga o'xshash huquqiy yordamlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekraningizdagi raqamlarga bog'lanishingiz mumkin. Kunning muhim va dolzarb yangiliklari bilan dunyo yangiliklari o'z ishini boshladi. AQSh dunyo tartibini buzmoqda va Kremlga peshvoz chiqmoqda. Valeriy Zaluzhny. Rossiya Fransiyani yadroviy tahdid qilishda aybladi. Putin Rossiya Ukrainadagi vaziyatda hech kimga yon bosmoqchi emas. Fuqarolari AQShga kirishi taqiqlangan mamlakatlar ro'yxati kengayishi mumkin. Markaziy Osiyoda to'g'onlar qurilishi baliq turlari yo'qolishiga olib kelmoqda. Ekologlar. Tramp Yevropa ittifoqini buzib, uni o'z yo'rig'ida qayta qurmoqchi. Politico. AQSh dunyo tartibini buzmoqda va Kremlga peshvoz chiqmoqda. Valeriy Zaluzhny. Zaluzhny Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy va Donald Tramp o'rtasida keskinlik fonida payshanba kuni Londonda bo'lib o'tgan xavfsizlik konferensiyasida shunday bayonot berdi. So'nggi kunlarda Kiyev Washington bilan munosabatlarni yaxshilashga harakat qilmoqda. Donald Tramp 4-mart kuni kechqurun Kongressga qilgan murojaatida Zelenskiyni AQSh shartlarini bajarishga tayyorligi uchun maqtagandi. Ammo keyingi kuni 5-martda Zelenskiyni muzokaralar stoliga o'tirishga majburlash uchun AQSh Ukrainaga harbiy yordamni va razvedka ma'lumotlarini almashishni to'xtatdi. Bunday qadam Ukrainaga jiddiy zarar yetkazadi va jang maydonidagi harbiylar va front ortidagi tinch aholi uchun og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin. Zaluzhnyning payshanba kungi so'zlari Ukrainaning AQShning harakatlaridan noroziligi hech qayerga yo'qolmaganidan dalolat beradi. Biz nafaqat yovuzlik o'qi va Rossiya dunyo tartibini qayta ko'rib chiqishga harakat qilayotgani, balki AQSh bu tartibni butunlay yo'q qilayotganiga guvoh bo'lmoqdamiz, dedi Zaluzhny. Ukraina elchisi AQSh va harbiy jinoyatchi prezident Vladimir Putin boshchiligidagi Rossiya o'rtasidagi muzokaralar oq uy peshvoz chiqishi uchun Kreml tomon qadam tashlayotganini ko'rsatayotganini qo'shimcha qilgan. 3 yil davomida Ukraina qurolli kuchlari bosh qo'mondoni bo'lganidan so'ng 2024-yilda Londonga elchi etib tayinlangan Zaluzhny Washingtonning pozitsiyasi o'zgarishi natijasida NATO o'z mavjudligini yo'qotishi mumkinligini ham taxmin qildi. U Moskvaning keyingi nishoni Yevropa bo'lishi mumkinligi haqida ogohlantirdi. Zaluzhny Ukrainadagi urush imkon qadar tezroq to'xtatishni istashini aytdi. Biroq shu bilan birga Tramp ma'muriyati olib borayotgan muzokaralar hamda Ukraina uchun xavfsizlik kafolatlarini bermasdan Moskvaga yon berayotganidan xavotir bildirdi. Tramp AQShdagi saylovoldi kampaniyasi vaqtida urushga tezda nuqta qo'yishga va'da bergandi. Fevral oyida AQSh delegatsiyasi Saudiya Arabistonida dastlabki muzokaralar uchun Rossiya delegatsiyasi bilan uchrashdi. O'sha uchrashuvda na Yevropa na Ukraina vakillari bor edi. AQShning Ukrainaga yordam berishi to'xtashi qarorini Tramp ma'muriyati rasmiylari Kiyevni AQSh rahbarligida tinchlik muzokaralarida hamrohlik qilishga majburlash vositasi sifatida ko'rmoqda. Rossiya Fransiyani yadroviy tahdid qilishda aybladi. Fransiya prezidenti Emmanuel Macron yadro qurolidan foydalanish bo'yicha muzokaralar boshlanishini, Rossiya agressiyasi chegara bilmasligini aytgan edi. Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov buni mamlakatiga nisbatan tahdid deb baholadi. Bu haqda RIA Novosti xabar berdi. Macron 6-martdagi nutqida harbiy byudjetni oshirishni davom ettirishga va'da berdi. Shuningdek, u butun Yevropa ittifoqini himoya qilish uchun fransuz yadro qurolidan foydalanish bo'yicha munozara boshlashni taklif qildi. Albatta, bu Rossiyaga qarshi tahdiddir. U bizni tahdid deb hisoblab, Yevropa mamlakatlari va Britaniya bosh shtablari rahbarlarini yig'sa, yadro qurolidan foydalanish kerakligini aytsa, Rossiyaga qarshi yadro qurolini ishlatilsa, tayyorgarlik ko'rayotgan bo'lsa, shubhasiz bu tahdid hisoblanadi, dedi Lavrov. Shuningdek, u Makronning Ukraina taslim bo'lishiga yo'l qo'yib bo'lmasligi haqidagi bayonotini bema'nilik deb atadi. Lavrov Fransiya prezidenti o'z xavotirlarini rossiyalik hamkasbi Vladimir Putin bilan muhokama qilish imkoniyatiga ega ekani, biroq bunday qilmayotganini ta'kidladi. Makron vaqti bilan mag'rurlanib Putinga albatta qo'ng'iroq qilishi va u bilan gaplashishini aytdi. Uning bunday imkoniyatlari bor, hech kimga to'sqinlik qilmaydi. Aksincha, prezident barcha hamkasblari bilan muloqotga doim ochiqligini ta'kidlab kelmoqda. Rossiyaning Yevropa va Fransiyaga qarshi urush tayyorlayotgani haqidagi bu aqlga sig'maydigan ayblovlarga kelsak, Putin bunday fikrlarni alahsirash, safsata deb atab bir necha bor o'z fikrini bildirgan, dedi vazir. Putin Rossiya Ukrainadagi vaziyatda hech kimga yon bosmoqchi emas.
Vladimir Putin Rossiyaga Ukraina bo'yicha tarixiy istiqbol uchun xotirjamlikni va xavfsizlik sharoitlarining barqaror rivojlanishini ta'minlaydigan tinchlik varianti kerakligini ma'lum qildi. U Rossiya tomonidan bu masalada biron bir buyon bosish bo'lmasligini ta'kidladi. Biz o'zimizga mos keladigan shunday tinchlik variantini tanlashimiz kerakki, u uzoq tarixiy istiqbolda mamlakatimiz uchun tinchlikni ta'minlasin. Bizga tinchlik va xavfsizlik sharoitida mamlakatimizning barqaror rivojlanishini ta'minlaydigan variant kerak. Bizga birovning hech narsasi kerak emas, ammo o'zimizniki ham berib qo'ymaymiz, dedi Rossiya prezidenti Vatan himoyachilari fonida xodimlari bilan uchrashuvda. Vladimir Putin o't ochishni to'xtatish shartlari sifatida DXR va LXR hududlari, Xerson va Zaporojye oblastlaridan Ukraina qurolli kuchlarining olib chiqib ketilishi, shuningdek Ukrainaning NATOga qo'shilishdan voz kechishini sanab o'tdi. Rossiya hukumati hududiy yon bosishlar imkoniyatini istisno etdi. Shu bilan birga Ukraina Yevropa ushbu mamlakat hududiga tinchlikparvar kuchlarni joylashtirishni taklif qilayotgan xavfsizlik kafolatlarini talab qiladi. Moskva yevropalik tinchlikparvar kuchlar to'g'risidagi g'oyani rad etdi. Fuqarolari AQShga kirishi taqiqlangan mamlakatlar ro'yxati kengayishi mumkin. AQSh prezidenti Donald Tramp ma'muriyati fuqarolari shtatlarga kirishi taqiqlangan mamlakatlarning yangi ro'yxatini tayyorlamoqda. Bu safar unda Afg'oniston ham bo'lishi mumkin, deb yozadi New York Times. Xabardor rasmiylarga tayanib, Tramp ma'muriyati ma'lum mamlakatlar fuqarolari uchun AQShga sayohat qilish bo'yicha yangi tadqiq ishlarini yakunlamoqda. Bu ro'yxat Tramp o'zining birinchi muddatida kiritganidan ham kengroq bo'ladi, deb yozadi nashr. Rasmiylardan birining aytishicha, taklif etilayotgan qizil ro'yxat hozirda asosan ro'yxatning birinchi versiyasida bo'lgan davlatlardan iborat. Ular orasida Kuba, Eron, Liviya, KXDR, Somali, Sudan, Suriya, Venezuela va Yaman bor. Boshqa bir manbaga ko'ra, fuqarolari AQShga kirishi qat'iyan man etiladigan guruhga Afg'onistonni qo'shish oldindan taklif qilinmoqda. Markaziy Osiyoda to'g'onlar qurilishi baliq turlari yo'qolishiga olib kelmoqda. Ekologlar. Chegara bilmas daryolar xalqaro ekologik koalitsiyasi mutaxassislari Markaziy Osiyoning tog'li hududlaridagi daryo havzalarini o'rganib, biologik xilma-xillikni saqlab qolish uchun muhim bo'lgan asosiy hududlarni aniqladi. Biroq ularning aksariyati xavf ostida, chunki yirik to'g'onlar va kichik GESlar qurilishi daryo ekotizimini izdan chiqarmoqda hamda ko'chib yuruvchi baliq turlarining yo'qolishiga olib kelmoqda. Ekologlar mintaqa daryolarining atigi 12% tabiiy holatini saqlab qolgan. Ularda noyob va endemik baliq turlari saqlanib qolgan. 7% suv havzalari esa inson ta'siri oqibatida jiddiy o'zgargan. Shunga qaramay, ular yo'qolib ketish xavfi ostidagi baliq turlari, jumladan Amudaryo, Kurakuaroni va Ili marinkasi uchun ahamiyatli. Biz Markaziy Osiyoning 5 ta yirik daryo havzasida 50 dan ortiq endemik baliq turlarining holatini tahlil qildik. Ulardan 20 turi hozirda Xalqaro tabiatni muhofaza qilish ittifoqining qizil ro'yxatiga ko'ra xavf ostida. Bundan tashqari, biz To'qay o'rmonlari, noyob qayir o'simliklari va Osiyo qunduzi kabi suv hayvonlarining holatini ham hisobga oldik, deydi tadqiqot rahbari koalitsiyaning xalqaro koordinatori Yevgeniy Simonov. Yangi suv xo'jaligi infratuzilmasini rejalashtirishda asosiy chuchuk suv yashash joylarining yo'q qilinishini oldini olish uchun biz maxsus axborot tizimini ishlab chiqdik. U gidrotexnik inshootlarning daryo ekotizimlariga potensial ta'sir ko'lamini aniq ko'rsatib beradi. Bu tizim to'g'onlarning daryolar ekotizimiga ta'sirini aniq ko'rsatibgina qolmay, noyob daryo tizimlarini o'rganish hamda qo'riqlanadigan hududlarni tashkil etishga ko'maklashadi, deydi Chegara bilmas daryolar jamoat fondi mutaxassisi Yevgeniy Igidarev. Tramp Yevropa ittifoqini buzib, uni o'z yo'rig'ida qayta qurmoqchi politiko. AQSh prezidenti Donald Tramp Yevropa ittifoqini buzib, uni milliy hukumatlar Yevropa institutlariga nisbatan kattaroq rol o'ynaydigan tarzda qayta qurmoqchi. Bu haqda Politico nashri xabar berdi. Donald Tramp birinchi prezidentlik muddati davomida savdo urushi orqali Yevropa ittifoqining zirhidan yoriq topishga harakat qildi, biroq muvaffaqiyatga erisha olmadi. Endi esa u yanada zaif nuqtani topdi. Ukrainaga AQSh yordamining to'xtatilishi tufayli yuzaga kelgan xavfsizlik inqirozi, bu esa 27 davlatdan iborat blok ichida halokatli mojarolarni yuzaga chiqaradi, deyiladi maqolada. Jurnalistlarning ta'kidlashicha, Trampning inauguratsiyasiga faqatgina Italiya bosh vaziri, o'ng qanot Italiya birodarlar partiyasi yetakchisi Giorgia Meloni va Vengriya bosh vaziri Viktor Orban taklif etilgan. Tramp ma'muriyati vakillari Yevropa institutlari vakillari bilan muloqot qilishga unchalik xohish bildirmayapti. Xususan, AQSh davlat kotibi Marco Rubio va Yevropa ittifoqining tashqi ishlar va xavfsizlik siyosati bo'yicha oliy vakili Kaja Kallas o'rtasidagi uchrashuv Kallas Washingtonga borib bo'lganidan keyin bekor qilingan. Signal aniq: Tramp Yevropa ittifoqini chetga surib, milliy yetakchilar bilan bo'lib tashla va hukmronlik qil tamoyili asosida siyosat olib bormoqchi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Dunyo yangiliklaridan uzoqlashmang.